Aziz yurtdoshlar, dono xalqimizning qo'shning tinch, sen tinch, bir kun urush bo'lgan joyda 40 kun baraka ketadi singari maqolalarida tinchlik qanchalik bebaho ne'mat ekanligi aytilgan. 2022 yilning 2-yanvar kuni yon qo'shnimiz Qozog'iston Respublikasida ommaviy namoyishlar boshlanib, bugungi kunga kelib ommaviy tartibsizliklarga aylanib ketganligi guvohi bo'lyapmiz. Mamlakatning tinchligi va xavfsizligiga, uning yaxlitligi va hayot mamotiga tahdid solayotgan bu harakatlar Qozog'iston rahbariyati tomonidan terrorchilik faoliyati sifatida baholandi. Albatta, bunday vaziyat yaqin qo'shnimiz, qardosh og'alarimiz yurtida yuz berayotgani juda achinarlidir. Keling bir o'ylab ko'raylik. Bunga sabab faqatgina yoqilg'i mahsulotlarining narxi ko'tarilishi emas, balki aynan shunday vaziyatdan unumli foydalanishni maqsad qilgan tashqi va ichki kuchlarning g'arazli niyatidadir. Ularning maqsadi ommani yo'ldan adashtirib, buzg'unchi g'oyalarni ilgari surgan holda fuqarolarning noqonuniy harakatlarga chorlashdan iboratdir. Tasvirlarga e'tibor bilan qarasangiz, ayrim shaxslar tomonidan qo'zg'olonchilarga qurol-yaroq tarqatilayotgani, ularni buzg'unchilik va birovlarning shaxsiy mulkini talon-toroj qilishga, o'zgalarga zarar yetkazishga huquqni muhofaza qilish idoralari xodimlarining qonuniy talablarini bajarmasliklariga, ularga itoat qilmay, hatto qarshi chiqishga undayotganliklarini guvohi bo'lishingiz mumkin. Inson qadri va uning salomatligi birinchi o'rinda. Afsuski, bunday parokandalik vaziyatlarida begunoh insonlarning qoni to'kilishi, yuzlab oilalar yaqinlaridan ajralishi, mamlakat inqiroz botqog'iga cho'kib ketishi achinarli holatdir. Qozog'istondagi ommaviy tartibsizliklar natijasida mamlakat iqtisodiyoti 92 million AQSh dollari miqdorida zarar ko'rgani aytilmoqda. Qozog'iston prezidenti xalqqa o'zining murojaatida shunday deydi: "В ряде регионов мною введено Men mamlakatda favqulodda holat e'lon qildim. Bu zaruriy chora. Prezident sifatida men fuqarolarimiz xavfsizligini va osoyishtaligini muhofaza qilishga, Qozog'istonning yaxlitligini saqlashga majburman. Men qabul qilgan choralar ko'p millatli xalqimizning farovonligini ta'minlashga qaratilgan. Lekin bu hozircha yetarli emas, albatta. E'tiborlisi, qo'zg'olonchilarning aksariyati yuqori tayyorgarlikdan o'tganliklaridadir. Bu moddiy manfaatdor fitnachilarning aniq o'ylagan rejalari asosida amalga oshirilayotganining isbotidir. Aynan fitnachilarning. Shuning uchun davlat rahbari sifatida bugungi kundan e'tiboran xavfsizlik kengashi keskin choralar ko'radi. Bu fuqarolarimizdan menga kelib tushayotgan ko'p sonli murojaatlarda ularni va oila a'zolarini xavfsizligini ta'minlash so'raganliklari bilan bog'liq. Afsuski, Allohning buyuk ne'mati tinchlikdan hamma xalqlar ham barobar bahramand emas. Dunyoning turli mintaqalarida terrorchilar va boshqa qo'poruvchi kuchlar tomonidan nohaq qon to'kishlar sodir etilmoqda. Shaharlar vayronaga aylanmoqda. Begunoh insonlar jabr ko'rib, bolalar yetim qolmoqda. Ayollar ko'chada qolib, qariyalar qattiq qiynalmoqda. Bunday noxush voqealar qabih niyatli, buzg'unchi, fitnachi guruhlar tomonidan amalga oshirilishi qalbimizni qattiq larzaga soladi. Urush tufayli insonlar o'rtasida mehr-oqibat, odamgarchilik unutiladi. Boshlangan xayrli ishlar ulug' maqsadlar armonga aylanadi. Barchaning hayotida huzur-halovat, turmushida orom-farog'at ko'tarilib ketadi.